ko'pincha siz haqingizda so'z chiqqanda, san'atkorlar haqida so'z chiqqanda, sizni bir qo'shiq aytib, qo'shiq bilan hamohang torni bir me'yorga yetkazib chalishingiz haqida gap ketganda, ular aytishadiki, Kamoliddin akaning tori zo'rda deyishadi. Buni siri nimada? 70-yillardami, plastinkaga yozish studiyasi Madaniyat vazirligining eng 4-chi qavat burchakda kunbotar tomonida edi. Zo'r. O'sha yerga plastinkamiz chiqdimi, chiqmadimi deb aytganimizda, xabar olganib borganimizda, o'sha meni ashlalarimni u yoq bu yog'ini montaj deydi o'rchisiga, shuna tartibga keltirilayotgan paytaga mana so'rashib, sizga o'sha yerda matbuot o'tirgan ekanlar. Keyin mandan avval o'sha turunaga bu Tor Kamoliddin cholish qalay desa, o'sha yerda ovozga rejissor, biz ovozimizni ishlamiz yozgan Turg'un aka, umrlar uzun bo'lsin. Bu Kamoliddin Ozarbayjonni torini o'zbekcha qilib cholar ekan degan ekanlarda. Sizdan qissa o'sha asbobdan qat'iy nazar har kim o'zini o'zbekni, o'zbekona o'sha kuy ashulalarini chiqarish kerak, harakat qilish kerak. Shuning uchun musiqa asbobi millat tanlamaydi. Qo'l ham tanlamaydi. Ammo bir yeri borki, ustozlarimiz aytadi, birov notaga qarab choladi, birov o'rganganiga qarab choladi, birov kim o'rgatsa o'shanda choladi, birov qalbidan choladi, shuni ham o'rgangan ham qalbidan choladi. Shu jihatdan o'sha ishtirokchilarga o'sha meni solgan ashulalarim cholib aytganlarim o'sha ma'qul kelishini sababi ham bu ko'p cholinganligini natijasi. Mehnatni samarasi. Mehnat samarasi. Albatta, buni demasdan iloji yo'q. Kamoliddin aka, mana ikkinchidan asbob ham soz bo'lish kerak. O'sha choladigan asbobingiz soz bo'lish kerak. Hattoki simidan tortib, o'sha chertadiganingizdan tortib, hammasi soz bo'lish kerak. Undan keyin aytadi. Garchi gulzor yamordir sabab zinat zayin Sen kabi bo'lmadi bir shamni shabiston nargis Har kecha gulshani ro'ylak tonus hayol Hoshi tarar kecha gulshanda charog'on Nargis, Nargis, xabar olmaysan, hargiz, xabar olmaysan, hargiz.
şahla kozu zazır fınısının yanı kurban bulsun en zor perişan Nergis lal can bakşın yeri ruhu ravan kamil نگاهی قاتل اگر چالر جان نرگیس آه نرگیس خبر آل نیسن هرگز خبر آل نیسن هرگز خبر آل نیسن هرگز خبر آل نیسن هرگز.